Barchamiz dunyoga kelganimizda bir xil holatda bo'lamiz. Yalang'och, qo'rqoq va bilimsiz holatda. Ba'zilar mana shu rasmdagidek yo sal boshqacharoq bo'lib tug'ilishadi. Ko'rib turganingiz mening yoshlikdagi suratim. Ammo tug'ilish jarayonidan so'ng qilinish kerak bo'lgan eng muhim ish, muvaffaqiyatga yetaklaydigan tamoyillar markazida nima turadi deb so'rashingiz mumkin. Hayotingizda sodir bo'ladigan hodisalarni boshqarib turuvchi birgina omil nima? Siz bu yerda yoki mana bu rasmdagi joyda yashashingiz sabab bo'luvchi birgina narsa nima? Agar barchamiz yalang'och, qo'rqoq va bilimsiz holatda dunyoga keladigan bo'lsak, qaysi omil kelajakda sizni mana shu mashina yoki mana bunisini haydashingizni hal qilib beradi? O'sha yagona narsa nima ekan? 50-60 yillik umringiz oxirida ajrashgan, yolg'iz va bankrot holatda yoki baxtli oila qaramog'ida, mehr-oqibat qurshovida qolishingizni ta'minlaydigan birgina narsa mavjud. Farzandlaringizni dunyodagi eng zo'r universitetlarda o'qishni ta'minlashga qodir bo'lishingiz yoki farzandlaringizning turli qobiliyatlari bo'lishiga qaramay, pulingiz yo'qligi tufayli o'qish imkoniyatidan cheklanishga olib kelishingiz mumkin bo'lgan birgina omil nima? Ota-onangiz umrining oxirida pulsiz qolib, tushkunlikka tushgan ahvolda qolishi yoki siz ularni moliyaviy ta'minlab, barcha sharoitlarni hoziru nozir qilib berishingiz faqatgina birgina narsaga bog'liq. Xayriya ishlariga bosh-qosh bo'lib qalbingiz orom topishi, katta boylikka erishib, dunyoni sayohat qilib rohatlanishingizni belgilab beradigan yagona narsa mavjud. Kurli aytganidek, bu shunchaki birgina narsa xolos. Xo'sh, nima u? Agar muvaffaqiyat sirlarini va yo'llarini birlashtirib, markazda turuvchi omilni topishga harakat qilsak, ushbu omil nima bo'lib chiqadi? Bu tanlovlar. Ayni damda siz bu yerda o'tirishingizning sababi hozirgacha tanlab kelgan tanlovlaringiz oqibati o'laroq sodir bo'ldi. Yalang'och, qo'rqoq va bilimsiz holda dunyoga kelganingizdan so'ng siz juda ham muhim bo'lgan tanlovlarni amalga oshirib kelgansiz va barcha tanlovlaringiz qo'shilib sizni ayni damda siz o'tirgan joyga olib keldi. Ayni damdagi sharoitingiz, cho'ntakdagi pullaringiz, hayotingizdagi munosabatlaringiz tanlovlaringiz natijasidir. Ayni holatingiz tug'ilganingizdan beri amalga oshirgan tanlovlaringizning oqibatidan boshqa narsa emas. Shunday qilib biz hayotdagi yo'lingiz, yo'nalishingiz o'zgartirmoqchimiz. Siz oldin tasavvur etmagan hayot bilan sizni tanishtirmoqchimiz. Biz hayotingizni eng kichik, hatto atom darajasigacha tanlovlaringizni tahlil qilamiz. Aynan qaysi tanlovlar deb so'rarsiz. Chunki biz muntazam ravishda tanlovlarga duch kelamiz. Muhimi katta tanlovlarmi? Juda ko'pchilik odamlar qaysi kollejda o'qiyman, kimga uylanaman, qanday ish topaman, qaysi karyerani tanlayman kabi savollar va ularni tanlash muhim deb o'ylashadi. Insonlar hayotni hal qilib beradigan tanlov shular, hayotim shularning oqibati deb o'ylashadi. Bu yerdagi nechta insonni umri davomida biror marta fil tishlagan, nechta insonni chivin chaqqan, ko'rdingizmi? Tabiatning o'zi bizga ishora qilyapti. Hayotni bizni tishlaydigan narsalar aslida eng kichik narsalardir. Men qiziqchi emasman, shunday ekan muvaffaqiyat tamoyillariga diqqat qilsak. Mendan juda ko'p so'rashadi. Dunyoda 7 milliard odam bor. Muvaffaqiyatli insonlar jurnalida esa 12 kishining ismi chiqadi xolos. 7 million inson ichidan 12 kishi. Savol shunday: bu insonlar g'ayrioddiy natijalarga erishish uchun nimalar qilishgan? Ular nima qilgan ekan? Agar siz ularning nima qilganligini bila olsangiz, siz ham xuddi shu ishni qilib, muvaffaqiyatli 12-talikdan joy olishingiz mumkin. Muvaffaqiyatga erishish haqida turli yolg'on yashiq gaplar ko'p tarqalgan. Birinchi bo'lib ushbu yolg'onlarni fosh etsam, muvaffaqiyat qahramonona janglar ortidan kelmaydi. Ro'yxatdagi insonlar boshqalar bilan taqqoslaganda hech qanday qahramonlikka qo'l urishmagan. Shuningdek, ularning muvaffaqiyati jasorat ortidan ham kelmagan. Avvaliga sakrab, keyin havoda uchishni o'rganishga harakat qilmang. Bu hayotda uncha ham ishlamaydi. Qo'rqmasdan sakra va yordamning o'zi keladi degan g'oyalarga men ishonmayman. Yo'q, yo'q. Muvaffaqiyatli bo'lish uchun noodatiy jasorat ko'rsatishingiz talab etilmaydi. Bir kechaning o'zida muvaffaqiyatli bo'lishning iloji yo'q. Ko'plab jurnallarda insonlarning g'ayrioddiy tarzda muvaffaqiyatga erishganligi to'g'risida o'qib qolasiz. Aslida esa ular shunchaki sizga g'ayritabiiy bo'lib tuyuladi xolos. Siz uni o'qib, bir kunda muvaffaqiyatga erishgan deb o'ylay boshlaysiz. Chunki ular ko'pincha shunday ko'rinadi. Nima uchun ular aslida bir kechada ro'y bergan muvaffaqiyat emasligini keyinroq tushuntirib beraman. Muvaffaqiyat bir kechada sodir bo'ladigan narsa emas. Haqiqat shuki,
muvaffaqiyat kichkina, aslida ahamiyatsiz bo'lib ko'rinadigan, kichik lahzalarda qabul qilinadigan qarorlar natijasida keladi. Buni men hozir turli yo'llarda isbotlab beraman. Misol uchun, tushlik davomida siz gamburger yeysizmi yoki salat yeysizmi? Hayotni o'zgartirib yuboradigan qarorga o'xshamayapti, to'g'rimi? Boshqa misol, qattiq mehnatdan so'ng uyga qaytayotganingizda zalga kirib shug'ullanasizmi yoki uyga borib, sizning orzularingizni yashayotgan odamlarni televizorda ko'rishga shoshilasizmi? Urush janjal ko'tarilganda kechirim so'ramay o'zingizdan bag'ritosh odamni yasab olasizmi yoki uzr so'rab muammoni mo'jizaga aylantirasizmi? Yana bir kichik tanlovga misol. Biror uchrashuv chog'ida siz ko'rishmoqchi bo'lgan inson o'tirgan bo'lsa, o'zingizni tanishtirib, u bilan suhbat qurasizmi yoki qo'rquvingiz ortiga yashirinib, o'zingizni chetga olasizmi? Ishning so'ngida yana bir necha qo'ng'iroqlarni amalga oshirasizmi yoki ertaga qoldirasizmi? Mana shu kichik tanlovlarning barchasi kuningizni to'ldirib boradi va vaqt kelib, katta natijalar uchun turtki bo'lib xizmat qiladi. Muvaffaqiyatli insonlar jurnalida uchratgan odamlaringiz shunchaki boshqalardan ko'ra ko'proq qat'iy intizom va sabr-bardosh bilan eng kerakli kichik tanlovlarni tanlay olishgan xolos. Ularning ushbu harakatlari katta natijalarga olib kelgan. Keling, buni sizga isbotlab bersam. Agar men sizga 31 kun ichida har kuni 2 barobar ko'payadigan 1 sent yoki million dollarni bir varakayga berishim mumkinligini aytsam, orangizda necha kishi million dollarni olgan bo'lardi? Mayli, imkoniyat darajasini oshiraman. Har kuni 2 barobar ko'payadigan 1 sentmi yoki 2 million dollarmi? Qancha kishi 2 million dollarni olgan bo'lardi? Agar men narxni ko'taraversam, bir varakayga pulni olmoqchi bo'lganlar ham ko'payaveradi. 3 million dollar yoki 1 sent. Orangizda necha kishi 3 million dollarni olgan bo'lardi? Mana, yana bir necha kishi fikrini o'zgartirdi. Demak, biz bu yerda kichik tanlovlar haqida gaplashyapmiz. Deylik, siz 1 sentni tanladingiz, do'stingiz esa 3 million dollarni tanladi. Keling, bunga matematik nuqtai nazardan yondashsak. Sizning pulingiz 5 kunning ichida 16 sentga yetadi. Do'stingizda esa 3 million dollar pul bor va u rok yulduzlariga o'xshab ziyofatlarda vaqtichog'lik qilyapti. Tanlagan qaroringiz sizga bu paytda unchalik ham yoqmaydi. 10-chi kunda esa sizning pulingiz bir marta ovqatlanishga arzigulik pulga yetdi. Do'stingiz esa o'yin kulgi qilib qimmat mashinalarda qimmat ichimliklar ichib 3 million dollardan foydalanishda davom etyapti. 20-chi kunga kelib sizning sentingiz 5242 dollarga yetadi. Do'stingiz esa 3 million dollar bilan hali ham ko'ngil xushlik qilmoqda. Biroq 31-chi kunga kelib sizning har kuni 2 barobarga ko'payotgan pulingiz 10.737.418 dollarga yetadi. Bu yerda e'tibor qaratishimiz lozim bo'lgan narsalar quyidagicha. 1-chi va 2-chi kunlar o'rtasidagi matematik amal 30-chi va 31-chi kunlar o'rtasidagi matematik amal bilan bir xil. Bu tanlov samarasi vaqt o'tib oshib borishdan darak. Shu uchun ham Einstein ushbu manfaat shaklini dunyoning 8-chi mo'jizasi deb ataydi. Ushbu holatda bunday yirik natija yo'q joydan birdaniga paydo bo'lib qolgandek tuyuladi. Aslida esa bu shunchaki matematikadagi ikkilik manfaatlar natijasida muvaffaqiyat tamoyilida aytadigan bo'lsak, intizomga doimiy amal qilish natijasida kelib chiqadi. Siz albatta muvaffaqiyatga erishasiz. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.